Bismillahirrahmanirrahim. Bugün sizlerini huzurunuzda hazır bulganımızda her bir mümin Müslüman kişinin kalbinde buluşu lazım. Sıfatlardan biri, makamlardan biri tevekkül makamına yetip geldik. Tevekkül sözü Arapça söz bulup tevekkele yetevekkelu tevekkülen den alingen. Lekin bizde şu tevekkül maslarını ornege tevekkel deyip organı koyanmış. Bitti harfini demek başkaça telaffuz kılınadı. Lekin Arap dilinde bu katta ahamiyetki ege. Tevekkel degeni tevekkel kıl deyip olsa tevekkül, tevekkel kılmak manasını bildiradı. Tevekkül mavzusu mümin Müslüman kişilerini dini talimatlardan uzaklaşış akıbeti de dini bilimler seviyesi tübenleşişi akıbeti de natoğru yolga çüşüp kagen selbi tamanga burulup kagen mu'min musulmanlarını içide türlü tartışmalarga sebep bo'lgan manalardan bittesige aylanıp qolgan. Mu'min musulmanlarını özlerinin ilmi acizligi tufayli, dini talimatlariga yaxshiroq etibor bermaganlari oqibatidan bu büyük mana aksincha holatga o'tib qolgan holatini ulamolarimiz alohida afsus bilan ta'kidlaydilar. Ko'pchilik ichida tavakkul nima desa Allohga tavakkal qilib kutib turish, salbiy holatga o'tish, xohlasa beradi, xohlamasa yo'q, turaveradigan bir holat deb tushunish. Misol uchun ba'zi bir odamlar bemor, joni og'rib turibdi. Davolatgani bormaydi. Dori ichmaydi. Ha, tavakkal qildik. Bir odamning boshiga musibat tushgan. Ana shu musibatdan chiqish uchun harakat qilish kerak, urinish kerak. U uyida burkanib yotibdi. Ha? Ha, bu shunaqa ish bor ekan, bir u yoq bu yoqqa bormadingizmi, Xudodan tilab bir harakat qilmadingizmi? Yo, Xudoga tavakkal qilyapman. Shunga o'xshagan noto'g'ri tushuncha odamlarni ba'zilariga o'rnashib qolgan. Ba'zilari tavakkal tavakkal deydi, tavakkalini nimaligini bilganim yo'q deydi-da, o'zini bilganini qilaveradi. Ana shu ma'noda ruhiy tarbiya, qalb tarbiyasi, mu'min musulmon bandani ichki dunyosini tarbiyasi, dinimizni mohiyatini anglash jarayonida tasavvuf ulamolarimiz, ruhiy tarbiya mashoyixlarimiz, qalb dardlarining tabiblari bo'lgan zotlar mana shu ma'noni ham bizga alohida tushuntiradilar. Tavakkul ma'nosi aqida ilmida ham chuqur o'rganiladi. Ana sunniy aqidalar kitobida tavakkulga alohida bob bag'ishlanib uzundan uzoq gaplar aytilgan. Lekin tavakkulga qanday amal qilish, tavakkulni qanday tatbiq qilishni mana ruhiy tarbiya ilmi, tasavvuf ilmi yuzaga chiqaradi. Bugun ayni shu nuqtai nazardan biz tavakkulni o'rganamiz. Tavakkul so'zi arabcha so'z bo'lib, avvalgi aytib o'tganimizdek, birovni vakil qildi deyiladi. Misol uchun men bir ishni qilishim kerak, bir yerga borishim kerak, o'zimni, demak, imkonim yo'qda bir odamni o'zimdan vakil qilaman. Siz borib palon-palon ishni mani nomimdan qilsangiz, sizga ishondim. Mana shu ishni bo'lishini sizga ishonib topshirdim, ha? Ishonishimni oqlang, undoq-bundoq degan vakil qilinadi. Lug'atda shuni anglatadi. Ya'niki bir odam
o'ziga tegishli ishni ishonib boshqa bir shaxsga topshirib uni vakil qilishini arab tili ulamolari tavakkul, vakkala, vakil qildi deb aytishadi. Shar'iy islohda ruhiy tarbiya mashoyixlari tavakkulni bir necha ta'riflar bilan ta'riflashgan, ular hammasi bir-birini to'ldirib keladi. Ibn Rajab rahmatullohi alayh aytadilarki, tavakkul bu dunyo va oxirat ishlarida barchasini Allohning o'ziga havola qilish, foyda berish, zararni daf qilish va uni muvaffaqiyatiga erishishini hammasini Alloh azza va jallaga ishonib topshirib qo'yish deydi. Allohdan boshqa bu dunyoda bo'ladigan ishlarni vakili bo'la olmasligiga to'liq iymon keltirish. Allohdan boshqa hech zot bandaga biror narsani man qila olmasligi, bandadan biror zararni qaytara olmasligi to'liq iymon qilish tavakkuldir. Demak, bu dunyoda men uchun, boshqa uchun, har bir shaxs uchun kechadigan barcha jarayon Alloh tarafidan boshqarilishi va shu jarayonda men o'zimga Allohni vakil qilib olib, ana shu zotni yolg'iz o'ziga suyanishim. Ana. Demak, suyanish, tayanish, e'timod qilish mana shu ishlarning hammasida Allohdan. Har bir ishda, demak, qalbda turadigan ishonch, iymon, e'tiqod, tushuncha ana shu bo'lish kerak. Men hozir siz muhtaramlarga gapiryapman. Ovozim, qo'l harakatlarim, og'zimni qimirlashi, boshqa narsalar bu sirtqi amallar. Hamma ko'rib bilib turadi. Lekin ichimdan Alloh o'zing yordam bergin. O'zing yordam bermasang shu gapni eplab gapira olmayman men. O'zingdan boshqa suyanadiganim yo'q. Mani adashib qolmayin, adashtirib qo'ymagin. Mani gapim foydali bo'lsin degan narsani hammasini Allohni o'zidan so'rab, mana shu gaplarimni o'rniga tushishida Alloh meni vakilim, o'zi suyasin meni, o'zi qo'llasin, o'zi adashtirmasin deb turishim mani Allohga tavakkulim bo'ladi. Demak, bu ma'nodagi qalbda javob bo'lishi bo'lgan lozim bo'lgan sifatlar, maqomlarni hammasi qalbni amali. Qalbni amali. Shuni yaxshi tushunish kerak. Haligi aytgan dori ichmay yotib olgan kasal qalbida hech narsa yo'q, qo'l oyog'ini qimillatmayapti bu. Demak, qo'l oyog'ini qimillatmasa bir narsa bo'lmaydi. Men ham hozir qalbimda Xudoga tavakkal qildim, shu gapim yaxshi xalqlarga ta'sir qilsin desam, u gapimga o'tirib olsam hech narsa bo'lmaydi. Demak, qalbdagi shu e'tiqod bilan Allohga suyanib o'zidan yordam so'rashni bir lahza boshqa yoqqa burmasdan, xayolni Allohdan boshqaga uzatmasdan, faqat Alloh suyanchim, Alloh muvaffaqiyat beradi, Alloh o'zi yordam qiladi, Allohdan boshqa suyanchim yo'q degan e'tiqod qalbda turib, endi bu yoqda o'sha Alloh o'zi gapirsang ovozing chiqadi, gaplarni to'g'rilab talaffuz qilsang odamlar tushunadi degan gapi bor, shunga amal qilishim kerakman. Bu narsalarni tasavvufda sabablar deyiladi. Bir amalni yuzaga chiqishi uchun sabab bo'lgan narsalar. Misol uchun odam qorni och qolsa, uni to'yishiga ovqatlanishi sabab bo'ladi. Ovqatlanmasa qorni to'ymaydi. Bir odam Allohga tavakkal qildim, kerak bo'lsa o'zi to'yg'izib olsin deb yotaversa yotaveradi. Qorni to'yib qolmaydi. Lekin Alloh o'zingni halol rizq bergin. Shu rizq beruvchi o'zingsan. O'zingdan boshqa menga rizq beradigan yo'q. O'zing meni qo'llab-quvvatlagin. Menga manfaat bergin. Topganim halol bo'lishini ta'minlagin. Yeganim o'zimga singishini ta'minlagin degan e'tiqodni qalbiga joylab turib, borib ovqat topib yesa, uniki maqsad hosil bo'ladi.
Demek kalbinin amali başka, azalarının amali başka. Ahut düşünündek, çankagan adam su içmese çankağı kalmaydı. Farzan körmakçı bugün erkek ayarlar aile kurmasa farzan doğulmaydı. Meyve yemakçı bugün adamlar köçete ekip, tagiga su koyup, çapıp, parvarış kılmasa meyve pişmeydi. Ana şu, sırtkı işlerini kılayarken de mumun Müslümandan matlub talep kılındığın derse Allah'dan yardım sorar. Allah'a suyanıp, Allah'ını vakil kılıp, köçetmiyor ben, yerini çapıp, suyunu koyup ekemen. Lekin bunun manfaatli buluşu Allah'ın kuludu. Ozu esresin, mal yap gitmesin, başka bulmasın. Köçet vaktinde osup, güller, meyve tüküp pişsin. Allah ozu nasip kısa yiyemiz degen mananı buluşu gerek. Hemen derslerde şu, bizde esasen şu tevekkül müde, ihlas müde, ya ki başka kalbge ait derslerini, cahil kayırdalığını bilmesden taşkarga çıkarıp, korku üşeş gerek, göz bulan körüş gerek degen düşünce bulan hata ketip kalemiz. Namaz. Namaz, amel. Onun taşkı tarafı var, içki tarafı var. Taşkı tarafı demek, badanını, kiyimini, mekanını pak kılıp, kıblaga karab duruş gerek. Kıblaga karab durmasa hem, pak bulmasa hem namazı namaz bulmaydı. Takbir etken de kolunu kötarış gerek, kolunu bağlaş gerek, ruku, secde, hamasını kılış gerek. Şunları bir haftasını kılmasa namazı namaz bulmaydı. Lekin şu bilen birge, taşkı azaları kımınlayarken de kalbide niyet buluş gerek. Allah'a ibadet buluş gerek, kıraat buluş gerek, takbir, tesbih bunlar buluş gerek. İki o koşulgen de iki namaz buladı. Hani bu dünyadaki keçedigen bandanı cereyanları da o şey taşkı taraftan sebeplerge amel kılış buladı, içki taraftan Allah'a tevekkül kılış buladı. Hani şunda yani ki hemen erse cahiga düşerdi, doğru buladı. Ben mumum ben Müslüman ben Allah'ın yolunda yürüp ben desem o, rızk talep kılıp, mehnet kılıp yatıp, şu kıgan rızkımını, indi mükafatını, menge iş vergen adam beredi desem, bu ne doğru buladı. Ben kılıp yapman, avvala işimini muvaffakiyetli çıkıp becerilişe, Allah menge yardımcı buluş gerek. Allah menge tevfik veriş gerek. Allah beni şu işini becerip, ahirge yetkizişimge, hemme şeraitini doğrulup, ozu kuvvet vermese, ozu asallı vermese, ozu şunu yollap koymese, kılarmayım ama. Ana indi, o şunu kıgenden keyin, iş vergen adam menge hakkımını beri devam bulsa, Allah o şunu köyünüge saladı. Kıgen işimin mesini kıladı, hemmesi şu bulan buladı. Demek, mumun Müslüman adam, hayatı devamında kıladıkan her beşer içinde, daim Allah'ı bulan birge buluş gerek, Allah'ını vakir kılış gerek, Allah bana suyancığım, madadkarım, hemen her seni kılışke, manfaatini berişke, zararını kaydırışke, uzudan başka hiç kim yok degen etkal buluş gerek. Ana şu manada, Kur'an-ı Kerim'de kublab ayetlerde tevakkül, tevakkül kılıkçılarının maktavı cüde kubkege. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ Allah-u Teala Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitap kılıp etmekte. Bu Uhud uruşundaki bugün hadisede düşkan ayet. وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ O şundaki. Demek sahabelerden hata otken, Uhud uruşida. Ana şu hatanı doğrulab, mana şu ayet düşkən. Allah Teala Peygamberimizə aytdı ki, əgər sən qopal, dağal bolsan, ətrafındakilər tarqab ketərdi. Mehriban bolub, onları bazı bir ötken hatalar bolsa afu qıl. Günah qılışkan bolsa onlara istiğfar etmən, mağfirət qılaman. Ana ondan keyin ular bilan məsləhət qıl. Şavirhum. Yani sahabeler bilen maslahat kıl. Maslahat pişip,
o'sha ishni qilishga azmi qaror qilsang, Allohga tavakkal qil. Alloh tavakkul qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Demak, oldin maslahatni qo'yapti Alloh. Maslahat qil, ishni qanday qilamiz, qayerini qayerga qo'yamiz, undoq bundoq hammasini pishir. Maslahat pishgandan keyin azmi qaror bo'lsin. Azmi qaror degani qat'iy qaror, orqaga qaytmaydigan, bo'ldi endi shuni qilamiz degan qaror. Ana o'shandan keyin enaka Allohga tavakkal qil, suyan. Qaror bo'ldi, shu ishni qilamiz, endi yordamni Allohdan so'raymiz. Biz urinamiz u beradigan Alloh degan ma'noni qo'yapti Alloh taolo. Boshqa oyatlarda ham shu ma'nolar, auzu billahi minash shaytonir qul lan yusibana illa ma kataba Allohu lana huwa maulana ala Allohi falyatawakkal al mu'minun. Ayt, bizga Alloh yozgan narsagina yetadi. Alloh taqdir qilgan narsa yetadi, boshqa narsa yetmaydi. Alloh bizni mavlomiz, valiyimiz, egamiz. Ana Alloh egasi bo'lgandan keyin Allohga tavakkal qilsin-da endi mu'minlar. Alloh egasi bo'lsa, yaratgani bo'lsa, rizq beruvchisi bo'lsa, tadbirkori bo'lsa, hamma yo'g'i bo'lsa, Allohga tavakkal qilmay, Allohga suyanmay kimga suyanadi? Albatta Allohga suyanadi. Bunga o'xshagan oyatlar nihoyatda ko'p. Ba'zi bir ulamolarimiz hayot davomida eng muhim voqealarni, ya'ni eng muhim mavqiflarni tanlab, har biriga oyatdan dalil keltirib, 13 ta mavqifni tavakkul qiluvchilarni mavqifi deb aytargan. Bu katta narsa endi, buyuk narsa. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlarida, hadislarida ham bu narsa o'z o'rnini topgan. O'z o'rnini topgan va payg'ambar alayhisolatu vasallam o'zlarining hadislarida siz bilan biz ummatlarini Allohga tavakkur qilishga yo'llaganlar, tavsiya qilganlar, nasihat qilganlar, amr qilganlar. Ana shunday hadislardan birida aytiladiki, ja'a rajulun va qala ya rasululloh ursilu naqati va atawakkal au aqiluha va atawakkal qala aqilha thumma tawakkal. Bir arobiy odam keldi, cho'lni odami, sahroni odami, tuya minib keldi. Rasul akram alayhisolatu vasallamni huzurlarida tuyasidan tushdi, tuyani jilovini ushlab turibdi-yu so'rayapti: ay Allohning rasuli, ha mana u tuyani qo'yib yuborib tavakkal qilaymi, tushovlab qo'yib tavakkal qilaymi? Gapni qarang, tuyasidan tushgan, tuyani jilovini olib haydavorsa ketaveradi, haydavorib tuyani qo'yib yuborib Allohga tavakkal qildim, hech qayoqqa ketmaydi deymanmi yoki tushovlab bog'lab qo'yib keyin tavakkal qilayman dedilar. Shunda rasululloh aytdilarki, oldin bog'lab qo'yib keyin tavakkal qil dedilar. Demak, oldin sirtqi ish qilindi, keyin qalbda Allohga shu tuyani saqlashda o'zini Allohni vakil qilib, shunga suyandi, shunga e'tiqod qildi. Ana yo'q, Alloh saqlaydi, u hech kim hech narsa qilolmaydi, qo'yib yuboraver tuyani, tushovlab nima qilasan deganlari yo'q. Oldin bog'lagin, keyin tavakkal qilgin dedilar. Yana shunga o'xshash bir hadisda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilarki, law kuntum tawakkaluna ala robbikum haqqat tawakkuli la ruziqtum kama yurzaqu at-tayru taghdu khimasan taruhu bitanan. Agar dedilar payg'ambar alayhissalotu vassalom, sizlar Alloh taologa haqiqiy tavakkul qiladigan bo'lsalaringiz, xuddi qush rizqlangandek rizqlanar edingiz. Qushni qarang, ertalab och ketadi, kechki payt qorni to'yib keladi. Qush qanaqa qush bo'lsa bo'lsin, erkin qush, uyasida yotibdi, ertaman ko'zini ochib turdi, hech narsa yo'q, omborxonasi yo'q,
do'koni yo'q, dalasi yo'q, hech narsasi yo'q. Umuman. Lekin Allohga tavakkuli bor. Uchib ketadi, Alloh to'kib qo'ygan rizqini yeb, qonni qompayib, chug'ur-chug'ur qilib, xursand bo'lib, qanotini qoqib qaytib keladi. Har kuni milliardlab qushning ahvoli shu. Biz odam bolalari uni tasavvur qila olmaymiz. Qaysi qushning rizqi qayerda yotibdi? U qachon boradi-yu, qachon terbiyaydi uni? Ana. O'sha hayvonlar o'zining sof fitrati bilan Allohga tavakkuli, haqiqiy ekanligidan ana shu uyasida yotaveradi, yig'ib qo'ygan narsasi yo'q, ekib qo'ygan narsasi yo'q, do'koni yo'q, bozori yo'q, lekin rizqi kelaveradi. Xuddi shu qushni tavakkuliga ega bo'lsalaringiz deydi Alloh taolo Rasuli sallallohu alayhi vasallam. Ana sizlarga ham Alloh xuddi o'sha qushga o'xshagan rizqni berar edi. Mana shu yerda ulamolarimiz aytadiki, qushga Alloh rizq beryapti, lekin yotgan joyida uyasiga olib kelib berayotgani yo'q. Qush uchib borib izlaydi rizqini. Bu yerga tushadi, cho'qiydi, bu yerga tushadi, cho'qiydi. Yoniga bittasi kelib qolsa talashadi. Hatto harakat qiladi, terib yeydi. Rizqini berib qo'yganmi, sochib qo'ygan. Terib yeyishi kerak. Uyda oyog'ini osmonga ko'tarib yotsa, o'zidan o'zi rizq kelib, donlar birdan og'ziga tushmaydi. Shuning uchun haligi aytgan Allohga ishonib tavakkul qilish bilan birga amallarni ishga solish zarurati borligini mana shu yerdan ko'rsatiladi. Yamanlik odamlar hajga ketishayotib hech narsa olmasakan. Shunday yurdi, biz Allohning uyini ziyorat qilgani ketyapmiz. O'zi boqib oladi. Deysar ekan. Keyin yurib-yurib, bir kun yuradi, Alloh boqadi, ikki kun yuradi, boqadi, keyin yo'q, tilanishni boshlasar ekan. Tilanishni boshlasar ekan. Bir rivoyatlarda aytadilarki, Hazrati Umar o'sha yamanliklardan so'ragan ekanlar. Sizlar kimsizlar, buna qilib yuribsizlar? Desa, biz tavakkalchilarmiz. Degan ekan, bekor aytibsizlar, sizlar tekinxo'rsizlar degan ekanlar. Tavakkul bunaqa bo'lmaydi. Tavakkal qiladigan qalbida tavakkal qiladi, bu tavakkal qalb amali, lekin bu yog'ida o'sha kerak narsani harakatini qiladi. Xuddi o'sha odamlarni avvalgi avlodlari payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning davrlarida ham shunaqa qilganlarida Alloh taolo oyat tushirib ularni xatosini to'g'rilagan ekan. Tazavvadu fa inna khayra zadit taqvo. To'g'ri, ketaverasizlar, Allohning uyiga ketyapsizlar, lekin zodirohlarni avvallaring. Yo'lda kerak bo'ladigan asbob anjom va oziq-ovqat o'zingizlar bilan bo'lsin. Yana unutmanglar, eng yaxshi zodirohlar taqvo. Taqvoni mahkam tutib, lekin bu yog'ini ham amalini qilishinglar kerak, deb Alloh taolo Qur'oni Karimda ularni xatosini to'g'rilagan ekan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari shaxsan tavakkal sohiblarini imomi, rahbari, yo'lboshchisi bo'lganlar. U kishi tavakkulni qandoq qilishni o'z shaxslarida ko'rsatganlar. Xabar keldiki, Quraysh o'zini katta-yu kichik barcha urug'larini to'plabdi. O'zlari bilan shartnomadosh bo'lganlarni ham to'plabdi. Boshqa urushqoq ahboshlarni ham to'plabdi-da, Madinaga bostirib kirib, musulmonlarni tag-tugi bilan qo'porib tashlab, yer yuzidan supurib tashlash niyatida kelyapti ekanlar. Rasul akram sahobalarni to'plab maslahat qildilar. O'zlarining fikrlari Madinaning ichida turib, to'siqlar yasab, dushmanni shaharga kiritmaslik uchun harakat qilish niyatlari bor edi. Lekin majlisda Badr urushiga bora olmay qolganlar qon qizib ketib, biz ham urushib, jihodda qatnashib savob olishimiz kerak,
boshqa degan nimalari bor edi, yo'q, chiqamiz, yo'lini to'samiz ularni deb turishib oldi. Hech ko'nishmadi. Chiqamiz endi. Ha, bo'pti. Yaxshi. Ketdik bo'lmasa deb Rasululloh jo'nadilar. Jo'naganlarida ular xatolarini tushirib qolib, kelishdi qaytib. Biz bilmaymiz, biz mayli siz, yo'q, endi payg'ambar sovut kiygandan keyin qaytmaydi endi, dedilar. Ana shunda urushga tayyorgarlik ko'rayotib, Rasuli akram alayhissalotu vassalom odatdan tashqari bir emas, ikkita sovut kiyganlar. Payg'ambar Rasuli akram alayhissalotu vassalom Allohning mahbub bandasi. Alloh o'zi Qur'onda xabar berib, seni Alloh o'zi saqlaydi deb qo'ygan. Lekin shunaqa bo'lsa ham, tavakkul bilan birga ehtiyot choralarini ko'rishni nuqsonlik qilmaganlar. Birmas ikkita sovut kiyganlar, qurar aslahalardan olganlar, sahobalarni to'plab majlis qilib, o'ng tarafda kim turadi, chap tarafda qaysi qo'mondon, o'rtada kim bo'ladi, urush qana qilib oboriladi, hammasini puxta rejasini tuzganlar. To'plab turib, qo'lingga chopasang ham o'taveradi, xudo biz bilan ketdik demaganlar. Allohga ishonch, nusratni Allohdan so'raymiz. Alloh hamma narsani bizga tavakkalni qilamiz, lekin bu tarafidan bu narsalarni qilamiz deganlar. Boshqa ishlarini barchasida ham mana shu haqiqat tavakkul asboblarini ishlatish bilan birga bo'lgan. Mashhur mashoyixlardan Sahl at-Tistiri aytadilarki, kasb, ya'ni odamni qiladigan amali, tanasi bilan qiladigan amali payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlaridir. Tavakkul o zotni qalbdagi hollaridir. Kim sababni tark etsa, sunnatni tark etgan bo'ladi. Kim tavakkulni tark etsa, iymonni tark etgan bo'ladi. Ana. U ham Rasulullohni qilganlari, bu ham Rasulullohni qilganlari. Demak, mu'min musulmon odam ikki tarafdan olish kerak. Qalbi tavakkul bilan bo'lsa, a'zolari amal bilan sabab axtarish bilan bo'lishi lozim va lobuddir. Sabablarni tark qilishga hech kim ruxsat bermaydi va bu narsa, ya'ni tark qilish noto'g'ri hisoblanadi. Uni sababni tark qilgan odamlar gunohkor bo'ladi, Rasulullohning sunnatlarini tark qilgan bo'ladi. Tavakkul dedilar mashoyixlarimiz 3 bosqichdan iborat bo'ladi. Birinchi bosqich xuddi bir odam ikkinchisini vakil qilgan kabi darajada bo'ladi. Vakilga qanday ishongan bo'lsa, Allohga bo'lgan tavakkuli shunchalik bo'ladi. Undan yuqori ikkinchi daraja bolaning onaga ishonganchalik bo'ladi. Ya'ni kichkina bola nima qilmasam bo'lsa yugurib kelib onasidan so'raydi. Ana suvdan ichavoraymi, mana uni o'ynavoraymi, nima bo'lsa onasidan so'raydi. Keyin qiladi. Uchinchi va oliy darajadagi tavakkul bemorni tabibga qilgan tavakkuliga o'xshaydi. Ya'ni butun borlig'ini topshirib qo'yadi. Hozir qoningni yorish kerak desa yoraver deydi. Palonni narsani kesib yorish kerak desa o'zingiz bilasiz deydi. Ya'ni butun nimasini topshirgan bemor shu tabib meni davolaydi degan, davo xudo yordam bersa shuni qo'lida davolanaman degan umidi bor. Shuning uchun tabib buni ichdisa ichadi, buni qilamiz desa xo'p deydi, shundoq o'zini topshirib qo'ygan. Ana. U birinchi vakil qilgandagi nimaga bunaqa zaif hol desa, chunki vakilni qilib qo'yib aldab qo'ymasmikin degan tuhmat ham bo'ladi. Va men buni yubordimmi, o'zimga o'xshab bajarib kelarmikin, yo'qmikin deb. Shunaqa e'tiqodi zaif odamlarning tavakkuli shunaqa bo'ladi. Ana undan keyin yuqoriroq darajaga ko'tarsa, so'rab qiladigan daraja bo'ladi. Onasidan bola so'ragandek. Endi eng yuqorisi harakatda, butun o'zini topshirib qo'ygan. Hamma narsa Allohning qo'lida, shundan umidim bor. Odamlarning qo'lida hech narsa yo'q degan e'tiqodi bor. Ana o'sha tavakkulning haqiqiysi bo'lar ekan. Mana shu tavakkul uchun biz tushungan holda harakat qilishimiz kerak. Haligi xato sabablarini
keragi yo'q degan tushunchani mutlaqo unutishimiz kerak. Eng muhimi tavakkul qalbni amali ekanligini tushunib yetib olsak, qalbdagi narsa ekanligini. Ana tashqaridagisi o'zicha matlubligini tushunib olamizda, inshaalloh nihoyatda bir yaxshi holatga erishamiz. Tavakkul maqomi buyuk maqom. Unga erishgan banda juda ko'p bu dunyoyu oxiratning xayriga, barakotiga, darajotiga erishadi. Tavakkul Allohga bo'lgan iymonni ajralmas bir qismi. Tavakkul qazoi qadarga bo'lgan iymonni bir qismi. Tavakkul Alloh taoloni o'ziga yolg'iz suyanib, boshqadan hech qanaqa najot kutmasdan, boshqalardan o'zini porug' qilib, xotirjam yurish uchun kishiga katta bir dastak bo'ladigan narsa. Tavakkul bu dunyoyu oxiratni baxti saodati va hokazo va hokazo xohlagan narsamizni yaxshiligimizni aytishimiz mumkin. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni faqat o'ziga tavakkul qiladigan mutavakkil va tavakkuli orqali Allohning muhabbatiga erishgan bandalardan bo'lishimizni nasib etsin. Bu maqomni hammalarimizni qalblarimizga joylab, undan bu dunyoda foydalanib yurishni va oxiratda yuksak maqomlarga erishishimizga sabab bo'lishini Alloh taoloning o'zi joriy qilsin. Muhabbat so'zi arabcha so'z bo'lib, hub deb atalmish arabcha o'zakdan olingan. Bu so'zning lug'aviy ma'nosi, lug'atdagi ma'nosi bir narsani lozim tutish va sobit bo'lish deb ataladi. Ya'ni bir shaxs ikkinchi bir narsani muhabbati shunga tushib qolsa, shuni lozim tutadi. Bizi soddaroq qilib aytganda yopishib oladi. Mahkam shunga yopishib oladi. Va ana shu mavqifida sobit turadi. Azgina turib boshqaga ketib qolsa, u muhabbatli bo'lmaydi.